Assalomu alaykum hurmatli bog'cha mudiralar. Bugun sizlar bilan eng asosiy bo'limlardan bittasi davomat bo'limini ko'rib o'tamiz. Xo'sh, demak, menyudan kirib davomat bo'limiga o'tadigan bo'lsak, mana davomat bugun 0 ta, ya'ni avtomatik yuklangan. Endi bu nima degani? Men hali kecha tizimni yuritishni boshladim. Shuning uchun bugun mana davomat 0 ta bo'lib qolgan. Hali davomat va menyuni yuklashni boshlaganim yo'q. Endi e'tibor bergan bo'lsalaringiz, davomat kiritish vaqti kelmagan. Ya'ni 9:00 dan 10:00 oralig'igacha bugungi davomatni kiritishga haqqlaringiz bo'ladi. Ertalab 9:00 dan 10:00 oralig'igacha kirib, tizimga davomatlaringizni aytib qo'yishingiz kerak. Ish kunlarida albatta. Masalan, yakshanba kuniga o'tadigan bo'lsak, mana bugun ta'tilda yozadi-yu, davomat avtomatik 0 bo'lib turadi. Bugun bo'lsa kecha bo'lsa davomat 0 bo'lgan. Bugun ham 0 mana avtomatik tasdiqlangan. Endi 9:00 oralig'iga kirsalaringiz, ana bu joyga yozishga imkoniyatlaringiz bo'ladi. Mana o'zi yozib bo'lmaydi bosgan bilan. Va keyin ana bu yerda tasdiqlash bo'ladi. Bossalaringiz tasdiqlaydi. Bu bo'lim juda oddiy. Shu prosta kirib davomat sonini yozib qo'ysalaringiz bo'ldi. Va o'sha kuni tanlagan taomlaringizni o'shancha bachaga yedirdi deb tasavvur qilib, Sampin standartiga ko'ra kara-kara qilib omborlaringizdan avtomatik tarzda minus qiladi. Omborxonani o'zgartirishni keragi yo'q. Barcha hisobotlar tuman uchun ham, viloyat uchun ham ularning akkauntida, ularga ham akkaunt qilib berilgan, avtomatik ko'rinadi. Va sizlar hech qanaqa hisobotlarga qiynalmaysizlar. Va ikkinchi eng muhim narsalardan bittasi bu jami davomatlari sonini aytib qo'yishingiz kerak. Tizim kirgan paytlaringizda jami davomat sonini 0 deb tasavvur qilib turadi. Sizlar uni o'sha saqlashni, o'sha jami davomatlari sonini, ya'ni nechta tarbiyalanuvchi sizlarga o'sha platforma bo'yicha ro'yxatdan o'tkazilgan, o'shani kiritib qo'yishingiz kerak, saqlash qilib. Bo'ldi, muvaffaqiyatli saqlandi. Demak, men jami davomatini kiritib qo'ydim. Bu bizga talabni aniqlash uchun kerak bo'ladi. Buni sizlarga aloqasi yo'q. Buni birinchi marta kiritasizlar, keyin har safar o'zgarganda shu joyga kiritib turasizlar bo'ldi. Lekin bu обязательно kiritilishi kerak bo'lgan narsa. Agar bu kiritilmasa, ertaga yaxshigina muammolar paydo bo'lishi mumkin. Va keyin davomat bo'limida qaysidir sanani davomatini ko'rmoqchi bo'lsangiz, oldinroq birorta sanani mana bunaqa usul bilan ko'rib olsalaringiz ham bo'ladi, qaysidir sanani tanlab. Endi xo'sh, endi savol paydo bo'ladiki, davomat tizimi o'zi qanday ishlaydi? Men shu haqida tushuntirib ketaman. Aslida sizlar bugun masalan 2-iyulni davomatini 1-iyulda kiritasizlar, 2-iyulda emas. Standart davomat degan joyida. Standart davomat shuni anglatadiki, masalan bugun 2-iyul, ertaga taxminan standartning nechta tarbiyalanuvchi kelib ketyapti. Shuni kiritib qo'yaman 1 kun oldin. Taxminan xolos bu qiymat hali. Va keyin men 2-kuni, ya'ni ertaga 3-iyulni o'zi kelganda o'sha kuni davomatini to'g'rilab qo'yish uchun menga imkoniyat ochiladi 9:00 oralig'ida. Ya'ni 9:00 dan 10:00 oralig'ida davomat yangitdan yuklanmaydi. Faqat o'sha ertangi davomatni taxminiy qismini o'zgartirishlaringizga ruxsatlaringiz bo'ladi. Standart davomat qaysi bo'limni o'zgartiradi? Mana bu yerda sizlarga izoh ham beradi. Davomatni o'z vaqtida yuklang. Agar o'z vaqtida yuklashdan xavotir olsangiz, ya'ni nimadir sababga ko'ra yuklay olmay qolsalaringiz, bog'changizdagi jami tarbiyalanuvchilar sonini standart davomat bo'limiga kiritib boring. Standart davomat bo'limi sizning taxminiy kunlik davomatingizni anglatadi. Ya'ni bu nima degani? Standart davomat bo'limi bu taxminiy davomat. Mana bu jami davomat 200 kishi, lekin bilasizlar har kun 170 ta odam keladi. Sizlar 170 ta odam uchun yedirasizlar. Agar biz jami davomat uchun yedirdi deb tasavvur qiladigan bo'lsak, davomat mabudda yuklay olmay qolgan kunlaringizda, unda sizlarga nisbatan adolatsizlik bo'lib qoladi bu narsa. Ya'ni 30 kishining taomini ham skladdan minus qilib yuboradi. Aslida yedirilmagan bo'lsa ham. Endi biza standart davomatni qaysi bo'limda yuklaymiz? Masalan, taomnoma bo'limiga o'taman. Qaysi sanani standart davomatini yuklamoqchiman? Masalan, xo'sh, bugun demak 1-iyul bo'ladigan bo'lsa, seshanba bo'ladigan bo'lsa, mana chorshanba 2-iyulga o'taman. Batafsil mana davomat 0 turibdi. Holati tasdiqlanmagan. Hali chunki tasdiqlanmagan, chunki erta keladi-da bu davomat hali. Batafsil ma'lumotga o'taman. Ana bu yerda qizil turibdi. Standart davomat yuklash vaqti emas, deyapti. Ya'ni har kun sizlar ertangi bo'ladigan davomatni namozgar 4 dan 5 oralig'ida aytib qo'yishingiz kerak bo'ladi ana bu yerda.
Misol uchun 176 deysizlar. 200 ta o'quvchi bor, lekin taxminan 176 tasi keladi. Yaxshi, demak 176 deganlaringizdan keyin mana shu joyda tasdiqlash degan knopka ochiladi sizlarga. Hozir 16:00 17:00 oralig'i bo'lganda. Tasdiqlab qo'yasizlar, bo'ldi. Bu nima degani? Bu 2-iyul kuniga 2-iyul kuniga 3 mahalliga ham bir mahalliga tanlasalaringiz bo'ldi. Uchalasi ham qabul qiladi. 3 mahalliga ham 176 davomat bo'ladi taxminan deb yozib biriktirib qo'ydingizlar. Hali ertasi kun kelgani yo'q. Endi 2-iyul keldi, faraz qilaylik. Endi soat 9 dan 10 oralig'ida sizlarda davomat bo'limi ochiladi. Agar haqiqatan ham 176 ta tarbiyalanuvchi kelgan bo'lsa, muammo yo'q. Ana bu yerda 176 ni umuman tegmaysizlar, o'zi 176 ni avtomatik tarzda kechagi yuklaganlaringiz tasdiqlab yuboradi. Yozmasalaringiz. Kirita olmay qolasiz, internet bo'lmay qoladi, nimadir bo'lmay qoladi. Lekin maslahatim, davomatni to'liq yuklashlaringiz kerak. Internet bo'lmay qoldi yoki boshqa bahonalar faqat sizlarningina zararlaringizga ishlaydi. Bizani emas. Ya'ni davomatni to'g'ri kiritmaslik, ko'p kiritganda ham, kam kiritganda ham ko'p kiritsalar, misol uchun omborxonada ko'p narsa yechib yuborgan bo'lib minusga ishlaydi. Kam kiritsalaringiz omborxonada ko'proq miqdor bor deydi. Ertaga tekshirilgan paytda agar kam miqdor kelib chiqsa, u yerda o'sha tafovut paydo bo'ladi. Bu sizlarning zararlaringizga ikkala holatda ham. Shuning uchun davomatni aniq aytish va aytilgan davomat bo'yicha Sanpin standartlarini imkoniyatlaringiz yetgan qadar yetirishingiz kerak bo'ladi. Albatta imkoniyatlaringiz yetgan qadar, ya'ni ta'minot topilishiga qadar. Endi agar sizlar endi 2-iyul kuni davomatni tasdiqlay olmay qolsalaringiz, avtomatik 176 ni tasdiqlab yuboradi. 9 oralig'ida tasdiqlamasalaringiz. 9 oralig'ida tasdiqlab qo'ysalaringiz 176 emas, 178 ta kelib qoldi yo 173 ta kelib qoldi deydigan bo'lsalar, ana bu yerda o'sha tarbiyalanuvchilar sonini kiritib, tasdiqlash bosib qo'yasizlar, o'sha narsani o'zgartirib qo'yadi. Davomat bo'limi eng oddiy bo'limlardan bittasi. Faqat son yoziladi, bo'ldi xolos. Tamom. Faqat o'z vaqtida kiritishga ozgina mas'uliyatliroq qaraysizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.